Mana Kamazni oldini ham ochyapmiz. Oskollar mana набор ключlar bergan, mana shu Kamazni bergan mana. Selxoz. Kamazni o'nglayapmiz. Usta kelgan mana. Stopisalarni ochib, bir chekkadan nakladnolarni qoqib o'nglayapti. Olyapsizmi usta? Charchamay. Oylik qancha endi? Qancha aydaga qildingiz endi? Bekorga yordam. Yangi salnilar qo'yilgan. Qo'yguncha kirib ketgan. Paqirlab sardor ishlatyapmiz, kulishlari bor, hamma yo'g'i bor mana. Uchta stopizani qatirib bo'ldik. Ha, burlerlar chachilyapti mana burlerlar. Mana mashinalar, traktorlar, avtobuslar. Mana shu Kamazni berdi menga. Akam ikkalamiz remont qilyapmiz, asrab sur qilib. Ana, ochib yopildi bular. U ham ochib yopildi. Endi Kamazni ham ochib yopish kerak oldilari. Mana shu ish qoldi. Ha, direktorda o'zi мойка qilyapti.